Salom, mani ismim Sarvinoz. Ha, siz mani blogimni ko'rmagan bo'lishingiz mumkin, ammo man sayohatga jo'natadigan insonlarni aniq taniysiz. Siz tanib bilgan judayam ko'p blogerlar va san'at ustalarini man sayohatga yuboraman. Ayniqsa biznes egalari, har xil biznes womanlar ham mandan групповой turlar xarid qilishadi. Undan tashqari, har doim o'z ustimda ishlayman. Otellarni o'rganishga harakat qilaman va aeroport ikkinchi uyim desam ham bo'ladi. Judayam ko'p turistlarimiz bizadan довольны. Ha, aytgancha, Sakabri Tour nomli турагентство asoschisiman. Shuning uchun ham judayam ko'p sayohat qilaman va turistlarimizni bilgan joylarimizga yuborishga harakat qilamiz. Va Alima Aybekovnani ham tanisanglar kerak. Aynan Dubayga sayohatlarni biz организовать qilib bergandik. Undan tashqari, har doim ustimda ishlab, ko'proq ma'lumot olishga harakat qilaman. Xo'sh, mani blogim sizlar uchun aniq kerak bo'ladi, chunki sayohat hamma uchun kerak. Tezroq obuna bo'linglar va orzungizdagi sayohatni bizdan xarid qiling.